Assalomu alaykum. 2023 yilning birinchi yarim yilligi davomida o'z kimyo sanoat aksidorlik jamiyati ijro apparatiga tushgan jami murojaatlar soni 296 tani tashkil etib, 46 tasi yuridik shaxslardan, 250 tasi jismoniy shaxslardan kelib tushgan. Jami murojaatlarning 69 tasi qanoatlantirilgan, 216 tasiga tushuntirish berilgan va qolgan 11 tasi tegishliligi bo'yicha yuborilgan. Murojaatlarning 114 tasi ishga kirish, 35 tasi qonun va tartib buzilishlari, 32 tasi ish haqini oshirish va olish, 17 tasi mineral o'g'it eksporti, 15 tasi xomiylik yordami ko'rsatish, 11 tasi hamkorlik qilish, 10 tasi mineral o'g'it sotib olish, 9 tasi debitor va kreditor qarzdorlik, 2 tasi imtiyozli nafaqaga chiqish, 1 tasi ta'lim sohasi va 50 tasi boshqa masalalar bo'yicha kelib tushgan. 2023 yil yanvar-iyun oylari davomida O'zbekiston Respublikasi prezidentining virtual qabulxonasi orqali o'z kimyo sanoat aksidorlik jamiyatiga jami 151 ta murojaat kelib tushgan. Shundan 25 tasi qanoatlantirilgan, 119 tasi bo'yicha tushuntirish berilgan, 7 tasi tegishliligi bo'yicha yuborilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonalari orqali jami 6 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, 3 ta murojaatga tushuntirish berilgan, 3 tasi qanoatlantirilgan. Murojaatlarning aksariyati Navoiy, Qashqadaryo, Toshkent va Farg'ona viloyatlari hamda Toshkent shahrida yashovchi fuqarolarga to'g'ri keladi. Hisobot davrida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi orqali o'z kimyo sanoat aksidorlik jamiyatiga jami 20 ta murojaat kelib tushgan. Murojaatlarning aksariyati yuridik shaxslarga tegishli bo'lib, ularning 12 tasi mineral o'g'it eksporti, 4 tasi mineral o'g'it sotib olish, 2 tasi hamkorlik va 1 tasi ish haqini undirish va boshqa masalalar yuzasidan kelib tushgan. 2023 yilning birinchi yarim yilligi davomida o'z kimyo sanoat aksidorlik jamiyati boshqaruv raisi tomonidan Dehqonobod kaliy zavodi aksidorlik jamiyatida, Navoiy azot aksidorlik jamiyatida va o'z kimyo sanoat aksidorlik jamiyati boshqaruv raisining birinchi o'rinbosari tomonidan Navoiy azot aksidorlik jamiyatida sayyor qabullar o'tkazilgan. Sayyor qabullar davomida 43 nafar fuqaro qabul qilingan. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari jamiyatning ijro apparatida ko'rib chiqilgan hamda qonunda belgilangan muddatlarda murojaatlar mualliflariga javob berilgan. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.